Bugungi dasturimizda koronavirus aniqlangan bir nafar bemorning ahvoli o'ta og'ir. Karantin paytida qoidani buzgan yigitlar qochishni o'rgatmoqda. Hatto o'z uyini ham topisha olmadi. Farg'onada bozor butkul yopilmasa ham tartib o'rnatilmasa bo'lmaydi. 5 yoshli bolakay koronavirusga kurashayotgan onasini hatto qo'lini ham usha olmadi. Tramp Pekinni koronavirusga oid faktlarni yashirgani uchun javobgarlikka tortishga va'da berdi. Hukumat banklarga nisbatan chora ko'rishlarini talab qiladi. Endi esa batafsil. Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Agar kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Vazirlar Mahkamasi huzuridagi sanitariya nazorati davlat inspeksiyasi boshlig'i Nurmat Otabekov koronavirus aniqlangan bemorlar haqida ma'lumot berdi. Aytilishicha, virusologiya ilmiy tekshirish instituti klinikasida davolanayotgan 87 bemorning 27 nafarida pnevmoniya belgilari kuzatilmoqda. 4 nafarining ahvoli og'ir, 1 nafarining ahvoli esa o'ta og'ir deb baholanmoqda. Toshkentdagi epidemiologiya, mikrobiologiya va yuqumli kasalliklar ilmiy tekshirish instituti klinikasida davolanayotgan 93 nafar bemorning 2 nafarining ahvoli juda og'ir. Toshkent tibbiyot akademiyasi klinikasida davolanayotgan 165 nafarning 53-tasida pnevmoniya belgilari kuzatilayotgan bo'lsa, 5 nafarining ahvoli og'ir deb baholanmoqda. Tug'ilgan kun, mehmondorchiliklar va ruxsatnomasiz harakat. O'zbekistonda karantin tartiblarini buzish davom etmoqda. O'zbekistonda karantin qoidalari va sanitariya cheklovlariga rioya qilish yuzasidan tushuntirish ishlari olib borilishiga qaramasdan, hamon qoidabuzarlik holatlari kuzatilmoqda. İçki İşler Vazirligi Matbuot Xizmati respublikada karantin davrida qoidalarga amal qilmaslik bilan bog'liq holatlar soni 79.851'den tashkil etganini haqida ma'lum qildi. Toshkent shahrida 14.506 ta holat, Farg'ona viloyatida 12.510 ta holat, Toshkent viloyatida 11.742 ta holat, Samarqand viloyatida 7.028 ta holat, Sirdaryo viloyatida 5.470 ta holat. Qashqadaryo viloyatida 5148 ta holat, Andijon viloyatida 4545 ta holat, Namangan viloyatida 4447 ta holat, Buxoro viloyatida 3248 ta holat, Qoraqalpog'iston Respublikasida 2902 ta holat, Xorazm viloyatida 2660 ta holat, Surxondaryo viloyatida 2485 ta holat, Jizzax viloyatida 2407 ta holat, Navoiy viloyatida 753 ta holatni tashkil etmoqda. 18 aprel kuni Toshkent shahrining Mirobod tumani Mironshoh 2-tor ko'chasida yashovchi 1992 yilda tug'ilgan Ibrohim uyida tanishlarini yig'ib tug'ilgan kunni nishonlagan. Holat yuzasidan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 54-moddasi bo'yicha hujjatlar rasmiylashtirilgan. Shuningdek, 17 aprel kuni Sirdaryo viloyati Yangiyer shahar Ma'rifat mahallasi Mamadaliyev ko'chasida yashovchi 1992 yilda tug'ilgan Moxchehra karantin qoidalarini buzib, yashash xonadoniga mehmon chaqirib, spirtli ichimlik iste'mol qilib, qo'shnilar tinchligini buzib, baqir chaqir qilib turgan vaqtida uning tinchlashtirishni so'ragan IIB xodimlarining qonuniy talablarini bajarmagani aniqlangan.
Mazkur holat yuzasidan 18-aprel kuni ma'muriy ishlar bo'yicha Xovos tumani sudi tomonidan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 54-183 va 194-moddalariga asosan 1 million so'm miqdorida jarima jazosi tayinlangan. 18-aprel kuni Xiva shahri Do'stlik mahallasida yashovchi 1999-yilda tug'ilgan Azamat soat 2'da o'zining uyiga fuqarolar Jumanazarova, Yusupov va G'afforovlar chaqirib, ular bilan maishat qilib, spirtli ichimlik iste'mol qilib, ularni o'tirgani aniqlanib, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 54-moddasi asosida hujjatlar rasmiylashtirildi. 18-aprel kuni Toshkent shahar Yashnobod tumani Jarqo'rg'on ko'chasida yashovchi 1986-yilda tug'ilgan Zarofat aviasozlar bozorida joylashgan savdo shoxobchasida fuqarolar karantin qoidasiga rioya etishni nazorat qilmagani aniqlab, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 54-moddasi bo'yicha hujjatlar rasmiylashtirilgan. 18-aprel kuni Jizzax viloyati Do'stlik tumani Bog'zot qishlog'i Rashidov ko'chasida yashovchi 1964-yilda tug'ilgan Mamasoli, Arnaysoy tumani Yangibo'ston qishlog'i Navoiy ko'chasida yashovchi 1986-yilda tug'ilgan Begzod, Samarqand viloyati To'yloq tumani Baxshitepa qishlog'ida yashovchi 1996-yilda tug'ilgan Azizjon, Samarqand tumani Nurobod mahallasida yashovchi 1988-yilda tug'ilgan Sunnatullo fuqarolarini, Furqat ko'chasi yashovchi 1971-yil Shavkatni, Kegili tumani Yorqin daryo ovulida yashovchi 1993-yilda Bobur ruxsatnomasi o'z transporti bemaqsad yurgan aniqlanib, ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksining 54-moddasi bo'yicha javobgarlikka tortilib, avtomashinalari jarima maydonchasiga joylashtirilgan. 18-aprel kuni Sirdaryo viloyati Mirzaobod tumani Do'ng'ariq mahallasida yashovchi 1987-yilda tug'ilgan Hamidjon o'z velosipedida bemaqsad yurgani aniqlanib, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 54-moddasi bo'yicha javobgarlikka tortilib, velosipedi jarima maydonchasiga joylashtirilgan. Farg'ona viloyati Bog'dod tuman. Tramp Pekinni koronavirusga oid faktlarni yashirgani uchun javobgarlikka tortishga va'da berdi. Xitoy hukumati koronavirus haqidagi real ma'lumotlarni yashirgani aniqlansa, buning uchun javob berish kerak. Bu haqda AQSh prezidenti Donald Tramp Oq uyda o'tkazilgan brifing vaqtida ma'lum qildi. Agarda ular faktlarni yashirgani aniqlansa, buning oqibati bo'lish kerak, deydi Tramp. Amerika yetakchisining so'zlariga ko'ra, Pekin qasddan xatoga yo'l qo'ymagan, xatolik bo'lib turadi, deydi oydinlik kiritgan Tramp. Shu bilan birga bu ma'lumotlarni yashirish kabi qo'rqinchli emasligini qayd etgan. AQSh administratorining koronavirusga qarshi kurash bo'yicha koordinatori Debor Brikning ma'lum qilishicha, AQSh hukumati Xitoyning COVID-19 bilan kasallanganlar va qurbonlar soni shuningdek kasallik tarqalishini oid ma'lumotlarni haqiqatdan uzoq deb hisoblaydi.